Hurmatli obunachilar, navbatdagi pechkamiz Namangan shaharga chiqib ketyapti. Xudo xohlasa, o'sha klientlarimiz zakaz qildi. Bu 25 25, o'sha bunkeri 25 ga 25 bo'ladi. Mana shuni sizdan zakaz qildi. Xo'p, bunimizni narxi 1 million 350 ming so'm. O'sha nima nimasi bor deydiganlarga. Xo'p, tevasi guli bo'ladi. Orqasida tapchani bo'ladi. Undan tashqari nagar tozalaydigan narsasi bo'ladi. Nagar tozalaydigan narsasi bo'ladi. И kuldoni va заслонка si. Mana shu narsalari hammasi komplekt bo'ladi. Bu pechkamiz hozir Namangan shaharga chiqib ketyapti. Xo'p, do'stlar, sizlarni uzoq kuttirmaymiz. Краска sepilayotgan jarayoni o'sha aytib o'tganimizdek 1200 gradusga chidaydigan краска miz. Xudo xohlasa, mana ustalarimiz sepyapti bemalol. Xudo xohlasa, краска jarayonida bu. Hozir mana o'sha краска jarayonini sepib tayyorlashyapti. Mana, xudo xohlasa, pechkalarimiz tayyor, cheklanmagan miqdorda bor. Bemalol zakaz qilsalaring bo'laveradi. Xo'p, aytib o'tganimizdek, narxiga to'xtaladigan bo'lsak, narxi 1 million 100 ming so'mdan 1 million 350 ming so'mgacha. Xo'p, buni nima farqi bor deydiganlarga, xo'p, tapchani bo'lishi mumkin, tapchani yo'q deyishi mumkin. Tevasida сетка si bor, full varianti deyishi mumkin. O'shanaqa talablaringga qarab chiroyli qilib beramiz. Xudo xohlasa, o'sha aytib o'tganimizdek, listlari 208, o't yonadigan joyi 5 va 6 bo'ladi, ichiga qoplangan bo'ladi. Именно o'sha o't yonadigan joyi и undan tashqari taydi сетка si чугун bo'ladi. Uni ham yangilik qilib kirgizib qo'yganmiz. И 20 ga 20ligimizni og'zini ham kengaytirib, katta qilib, og'zini kattalashtirib qo'yganmiz. O'sha bemalol o'tinlaringni sosa, kattaroq o'tinlaring bo'lsa, sosalaring bo'laveradi. Listlari o'sha 208, o't yonadigan joyi 5 va 6 bo'ladi. O'sha pozitsiyalarga qarab turib, xohlagan pechkalaringni, xudo xohlasa, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Ho'p, mana bu yerda tayyor, bitgan holati. Bularimiz, xudo xohlasa, egalariga chiqarib yuboramiz. Ular hozir zakaz qilingan. Xudo xohlasa, mashinamiz kelsa, buni chiroyli qilib chiqarib yuboramiz. O'sha aytib o'tganimizdek, bularimiz o'sha 25 25ligi, shu u 25 25 o't yonadigan joylari bo'ladi. Bunisi full varianti bo'ladi. Bunimiz narxi 1 million 300 ming so'm. Buni ham aytib o'tganimizdek, 208, o't yonadigan joyi 5 va 6 bo'ladi. Komplektida заслонка si, kuldoni, nagar tozalaydigan narsasi. Undan tashqari pochta xizmatlarimiz ham bor. O'zbekiston bo'ylab chiroyli narxlarda qilib jo'natib beramiz. Ho'p, pochtamizni narxi 220 ming so'm, xonadoningizgacha bo'ladi. Zakaz qilsalaring, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Ho'p, sizlarga to'liq ma'lumot berdik degan umiddamiz. Pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Undan tashqari pechkalarimiz cheklanmagan miqdorda bor. Ho'p, mana ko'rsatib o'tib ketamiz hammalarini. Mana, bemalol ko'rsalaring bo'laveradi. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.